Salom, salom, привет. Kulishingizni sevaman. Opoqa, opoqa bo'lishgacha, opoqa qachon aytiladi opoqa deb? 60 70 80 lardan keyinmi? Nasib qilsa, o'shanda ham primoy efirda kirsan, oningni ham aytib o'tiring. Na, Namangandan Samol. Nima? Bahodir. Nima deganing? Namangandan Samol. Shunaqa parrotlarni qilib tashladiki, unaqa bunaqa emas. Shunchaki so'kinasmi? Da, gapni gapga ulash uchun so'kinaman. Toshkentliklar cheriz jalab gaplashadi. Kimdir o'zini ana bilmasam bo'ladi. Jizzaxliklar haromini qo'shadi, bittasi bittasini qo'shadi. Toshkentda jalab, cheriz jalab gaplashiladi. Uni bitta ma'no emas, hamma biladi. Bizda qo'shimcha so'z hisoblanadi u. Bugun boshqachasiz, balki. Eshitmay qo'ya qoldi. Voy, ayting, nima dedi o'zi? Gapini eshitmay qo'ya qolyapman-ku, keyin ham bo'lib yurasan. Nima dedi ayting? Xullas. Doktor aytdiki, jajentay bo'ladi deb doktorlar ham. Ayta qoling. Xullas doktor aytdiki, agar sog'ayib ketishni xohlasangiz, xotinni almashtiring dedi. Voy. Agar shu bilan tuzalib kelsangiz, ming marotaba rozi bo'laman.